diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Qishki transferlar yaqinlashgani sari Eldor Shomurodovni o'z safida ko'rmoqchi bo'layotgan jamoalar ham ko'payib bormoqda. Eldor Shomurodovning ayni paytdagi eng katta muammosi Roma murabbiylar shtabi unga o'zini ko'rsatish uchun yetarli imkon bermayotganidadir. Shomurodov Genoa'da o'ynagan kezlar Italiya chempionatida gol ura olish qobiliyatini namoyish etgandi. Rim klubiga ko'chib o'tgandan beri mana 2-chi mavsumdirki, faqat maydonga bir necha daqiqa tushirilyapti xolos. Shu bois muxlis mutaxassislarning aksariyati o'zbek hujumchisi qishki transferlar vaqtida poytaxtni tark etishini kutmoqda. Rim klubi mutasaddilari ham yaxshi xaridor bo'lsa, kelishuvga to'sqinlik qilmasligi aytilmoqda. Italiya matbuotining bergan xabarga ko'ra, Eldor Shomurodovga kutilmagan jamoa Cremonese xaridor bo'lmoqda. Bu jamoa A-seriyada hali biror marotaba g'alaba qozona olgani yo'q. 7 ochko bilan xavfli zonada mixlangan. Klub rahbariyati ligada qolish uchun hujum chizig'ini kuchaytirish kerak degan xulosaga kelmoqda. Cremonese chempionatda eng kam gol urgan 2 jamoadan biri. Ular hisobida ayni dam 11 ta aniq zarba bor. Xo'sh, sizningcha Eldor Cremonese'ga o'tish kerakmi? Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring.